Energetika vazirligi ijtimoiy tarmoqlarda yangi elektron hisoblagichlar iste'mol qilinayotgan energiya miqdorini oshirib ko'rsatmoqda mazmundagi shikoyatlarga raddiya berdi. Vazirlik ijtimoiy tarmoqlarda shikoyatlarni chop etayotgan guruhlar ma'murlari taklif qilingan uchrashuvga kelmadi deb e'tiroz bildirmoqda. Tarmoqlarda esa prezidentning o'tgan yilgi qarori bilan o'rnatilayotgan yangi aqlli elektr hisoblagichlarga nisbatan e'tirozlar tinmayotir. Vazirlikning Telegram kanalida berilgan bayonotga ko'ra, yangi elektron hisoblagichlar elektr toki miqdorini oshirib ko'rsatmaydi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, tarmoqlardagi e'tirozlar ortidan shu yilning 9-avgust kuni soat 10 da elektr hisoblagich mas'uliyati cheklangan jamiyati ishlab chiqarish bo'yicha direktor o'rinbosari, Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasi direktori, shuningdek Sirg'ali tumani hokimi o'rinbosari Ustandart agentligi mutaxassislari bilan birga yangi elektr hisoblagichlarni eskisi bilan taqqoslash tajribasini o'tkazgan. Qayd etilgan natijalar bo'yicha iste'molchiga to'liq tushuntirish berildi, iste'mol qilingan elektr energiyasi to'g'ri hisoblanayotgani to'liq tasdiqlandi. Bu jarayonda ishtirok etgan fuqaro S.A.U. bunga iqror bo'lib uzr so'radi va Potrebitel o'z saytida bu haqda sharh qoldirishga va'da berdi, deyiladi vazirlik tarqatgan bayonotda. Ammo aytilishicha, Toshkentning Sirg'ali tumanida yashagan va tarmoqda ilk video e'tirozini chop etgan fuqarosi A.U. keyingi sharhini chop eta olmagan va bayonotda aytilishicha, bunga sayt administratori tomonidan taqiq qo'yilgani sabab bo'lgan. Yana bayonotdan iqtibos. Boz ustiga Potrebitel UZ sayti va guruhi vakillari Energetika vazirligidagi uchrashuvda ishtirok etishni rad etdilar. Ularning bironta vakili shaxsan Energetika vazirligi va boshqa manfaatdor idoralarning mutaxassislar bilan vaziyat yuzasidan suhbatlashishni istamadi, deyiladi ushbu bayonotda. Shuningdek, vazirlik Facebook tarmog'idagi xalq nazorati guruhiga ham hisoblagich ishlab chiqaruvchilar haqida noto'g'ri ma'lumot bermoqda deb e'tiroz bildirgan. Bayonot yakunida vazirlik: "Biz jurnalistlar, blogerlar va faollar bilan hamkorlikda aholidan tushayotgan shikoyatlarni iste'molchi huzuriga borgan holda o'rganishga, bu jarayonni video tasvirga olib, jurnalistik surishtiruv o'tkazish uchun taqdim etishga tayyor ekanimizni ma'lum qilamiz", deyiladi. Facebook tarmog'idagi tilga olingan har ikki guruhda so'nggi bir hafta ichida qizg'in bo'lib qolgan yangi elektr hisoblagichlar bo'yicha bahs davom etmoqda. Aksar foydalanuvchilar bu hisoblagichlar iste'mol qilingan elektr tokini aslidan ortiqcha ko'rsatmoqda deb nolimoqda. So'nggi 2 kun ichida ayrim sharhlovchilar ularning so'rovi bilan uyga borgan Energetika vazirligi xodimlari aslida hisoblagichni o'rnatish va sozlash paytida tushunmovchilik bo'lgani bois iste'molchilar vahimaga tushayotganiga amin bo'lgani haqida sharhlar qoldirgan. Biroq tarmoqdagi ayrim foydalanuvchilar aynan vazirlikdan borgan xodimlar muammoni tan olib, hisoblagichni qaytarib olib ketdi degan sharhlarni ham qoldirmoqda. Vazirlik bergan izohga ko'ra, yangi hisoblagichlarda aniqlik darajasi ilgargi induksion yoki birinchi avlodga mansub ayrim elektron hisoblagichlardan birmuncha yuqoridir. Misol uchun, induksion hisoblagichlarda aniqlik darajasi plus-minus 2.5% tashkil etgan bo'lsa, yangilarda bu plus-minus 1% tashkil etadi. Shuningdek, ayrim noinsof iste'molchilar tokni o'g'irlayotganini ham qayd etgan vazirlik, hozirgi hisoblagichlar bunday holatlarda nafaqat hisoblagichdan o'tayotgan elektr energiyasini, balki noqonuniy tarzda foydalanilayotgan qismini ham hisobga oladi, deb izoh bergan.